bir u yer maydoniga qurilgan uyimizni loyihasini bugun sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz qadrdonlar meni nazarimda uy 3 sotuvga o'xshaydi nimaga bilasizlari fasadi kengligini hisobiga qaranglar uyimizga kiraverish o'rtada asosiy eshigi va bu yerda biz katta elektron darvozani ko'ramiz yashil hudud uchun ham joylar mo'ljallab ketilgan hovlimizda bemalol bitta mashina qo'yadigan joy yetarli va kirganimizda chap tarafda bitta hojatxona va yozgi oshxona uchun mo'ljallangan joyi ham ko'rishimiz mumkin bino yer to'lasi birinchi ikkinchi qavati umumiy hisobda 321 kvadrat metr kattalikda har <gabazımız> bir qavatimizni 107 kvadrat metrdan yer yerto'laga uyi ichidan ham tushsak bo'ladi hovlimizni mana bu yoq burchagidan ham tushsak bo'ladi unda uyi ichiga kirib sharoitlar planirovkasini hammasini ko'ramiz ketdik binoga kiraverish yo'ligimiz okalar oq suv suvo holatida elektrikaar bitqazilgan kirganimizda o'ng tarafda biz kattagina keng mehmonxonani ko'ramiz va chap tarafdan bu yoqda umumiy yuvinish xona hojatxonasi bo'lsa buni yonginasida kattagina oshxonamiz oldi hovliga qaragan va bu tarafda birinchi qavatdagi ota onalar yotoqxonasini ko'rishimiz mumkin ikkinchi qavatga chiqqanimizda uchta xona bor o'n tarafdano ikkita bolalar xonasi to'g'rida umumiy yuvinsh xonasi bo'ladi va bu yoqdan balkonga chiqsak bo'ladi chap tarafda asosiy ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonani ko'radigan bo'lsak ichida o'zini yuvnish xona санузлlari bilan birgalikda qadrdonlar mana sizlar ko'rgan uyni tashqi tomondan ko'rinishi ko'chalarimiz endi hozir qurilishlar bo'lyapti akalarimiz bu yoqd kata proyekt qilishayotgan ekan buni yonida yana qurilayotganlari bor bu yoq tarafni o'id eshta bo'lar <laughs> ekan buni orqa tarafida yana beshta uy qurilar ekan tepasida kelib sovdalashsanglar albatta kelishiladigan joylar bo'ladi quruvchilarni o'zidan baraka qilasizlar